qutquzish yili. Ming yuzlik toyuqsiz balalarning oldida paydo bo'lib, uydan chiqib ketish yo'l xeti tarqitadi. Yo'l xetida sehr bo'g'ashqa qo'liga og'anli kishining ixtiyorsiz uydan chiqib ketgisi keladi. Rangbar qush yordam qag'ashqa Shavtavzi aldam xaltaga tushmaydi. Shavtavzi qalb muvakkili bilan billa yuk mashinasiga chiqadi. U balalarni qanday qutqizar? Uydan chiqib ketish yo'l xeti odamning ideyasini burib yetadigan, biz amal qilib yo'l xetini yig'ib olaylik. Qapanbash, yo'l xetingni menga bera? Yo'q, men uning bilan ko'nglim xohlagan yerga bora olmayman. Boshqalarga hargiz bermayman. Ular yo'l xetini to'tiya deb biladi ekan. Endi qanday qilib? Mening amalim bor. Arzu safariga atlanganlarni qarshi olamiz. Bu uydan chiqib ketkichilar avtobusi. Men avtobus xizmatchisi. Hammanglar o'zinglar xohlab uydan chiqib ketgan, ammo oranglarga yo'l xeti yo'q, birisi qo'shilyapti. Hammamizning yo'l xetimiz bor. Deb qo'ygan qilib bo'lmaydi. Tekshirib beqishim kerak. Hammanglar tizilib yo'l xetinglarni chiqaringlar. Yaxshi, yo'l xeti borlar, o'ng tarafga o'tinglar. Shavtavzi, sening yo'l xetimi yo'q-ki? Meni mashinaga zo'rlab chiqarib qo'ygan. Asli uydan chiqib ketkim yo'qdi. Uydan chiqib ketkim yo'qdi? Dadam opamlar menga bek kuyinadi. Ba'zida gap tegishib qolsaqmi, birdan ta'aplashib qolamiz. Ular menga amroq, men ularga amroq. Shundoq turuqliq nima deb ularni tashlab yatlar bilan menga deganman. Seni bu yerga kim solab qo'ydi? U hozir ishni saqlayotdi. Ketay debmi ketolmaymiz. O'ylab beqinglar, bu yer qandaqmi jannatga o'xshitsin, turmining o'zi ekan. Men ota-onamni qo'rqitib qo'yay degandim. Rostilla uydan chiqib ketadiganimni o'ylamabdiman. Endi qanday qilaman? Buning ichi bek qorong'i ekan, sayohat mashinasida qilmaydi. Bizni aldab ketmasa. Ishlaychilar. Biz ishlarga bormaymiz. Ishlaychilar. Bu yerga bormaymiz. Bu machida qiril turdi-ku. Qanday qilamiz? Og'rim eshak ularni qo'rqitib qo'ysin. Biz uyga ketamiz. Biz uyga ketamiz. Ne bo'ldinglar bolalarım, ha? Ata-onanglarga ochig'inglar bitdi-ku, ha? Hech kim bosh ko'rmaydigan, o'ynaydiganlar yeg bormoqchi edinglar-ku. Sizlarni shu yerga aktivyapman. Lekin yo'lga chiqib bo'lib, ota-onamga ochig'im yo'qligini his qildim. Shunga uyga ketdimiz. Bu dunyoda nima badal to'lamay rohatlanadigan ish bo'lsin? Toza ishlargim kelmayotdi. Yana qaytib ketaylik. Endi ketishdinglar. O'g'ri mushuk, ularni solaver. Qo'rqmanglar, hammamiz bir yerga kelib olsak, bizni hargiz mashinaga chiqarolmaydi. Balalarning bir niyatdan qarishda paydo bo'lgan energiya, eng zo'r energiya. Uydan chiqib ketaman.
Maşinam, mening maşinam. Mening maşinam. Avacan. Uçar maşına. Men radar kış bolsamla eski adamlar işi kaçanmaydı. Kımırlaşma. Sizler ballarını bulap kaçtınlar. Berip tekşürüşümüzge maslışınlar. Ben çokum intikam alıman. Baldi kökbörünün doğru mu gıda? Meni kılgan sen. Asli dünya boyunca tandasız zomagerge aylanmakçıdım. Endi odam bediki bob kaldım. Ha, zomiger bilen adam bediki o'xshashli eski odam. Eski odamlarning ish taqsimoti o'xshamaydi. Darajasi Bu ishqo vaqtincha hal bo'ldi. Ammo balalar yana uydan chiqib ketmoqchi bo'lsa qanday qilg'uliq? Bu ishni menga topshir. Ha, ko'rpaqlar, qani ko'rpaqlar. Cho'nglarning uydan chiqib ketish yo'l xati. Do'stlar, sizlar o'ttir yoshdagi krizisga duchor bo'ldinglarmi? Kushmag'durdan qolganda his qilib o'tamsizlar. Xizmatning jafosidan, turmushning bezimidan jaq to'ydinglarmi? Ballalaringlarni boshqaramay o'tamsizlar. Ota-ona bo'lish ishonchinglarni yo'qotdinglarmi? Undaqda uydan chiqib ketinglar. Ballalaringlarni, xizmatinglarni, oilanglarni tashlab, mas'uliyatni xoli joyga berib, xushal xo'ram turmush kechiringlar. Lekin biz ketsak, ballarimiz qanday qiladi? Uydan chiqib ketish yo'l xati bo'lsalar, ularni xotirjam tashlab ketaolaysizlar. Yo'l xati bilan soatlik xizmat taklif qilib, oshxonaga o'rlashtirib qo'ydi. Shundaq bo'lganda ballalaringlarning osh qilishidan ansirmaysizlar. Uydan chiqib ketaylik. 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 Apa, ketme. Her gün akşam hikaye etip sen uxlayanmayman. Ben uxlashdan burun so'yib qo'yishingni pek yaxshi ko'raman. Kiyimingni maynat qilsan deb tanqidlaganimga menga uyushib qapsan. Bek ko'nglimga keldi. Unda qilsang, mening qishingda bo'lganimning hech qanday ahmiyati bo'lmaydi. Apa, onu açığında deb qo'ygan. Chaq, endi seni herkes qo'rqitmayman. Dodo, ketme. Ben deginingni qiltamagashga uydan chiqib ketaman dedim. Sen chiqib ketguncha men chiqib ketay. Men cho'ng odam. Hech bo'lmaganda eskilarga oldinib qolmayman. Oyun çıkanmayman dada. Ketme. Sen ketsen kim men bilen top oynaydı? Kim men bilen paran silişidu? Yeni gelip sen mening bodek dadam meni toşlap ketmegen bulamdı. Dada ketme. Mana bo'ldi-ku. Naroz bo'lsak, qandaqli gapimiz bo'lsa, ochiq oshkor deyli. Anchiki dadalashni deb uydan chiqib ketsak qamlashmaydi. Balalarmi, cho'nglarmi uydan chiqib ketsa bo'lmaydi. Dada, sen bu qitim eski odam bo'lding. Undaq eski odam bo'lishga men rozi.